Yevropaga. 16-sida kiradi nimaga? U Hech ketmaydi, man ruxsatimsiz. Qayoqqa ketadi? Mana fleshkani ko'ryapsizmi? Fleshkada, disklarda дохуя dalil ma'lumotlar. Manga samosud uyushtirilganlarni bo'yniga olgan odamlar o'zi gapirib bergan, video qilib tashlab bergan. Manga bu sizni maslahat kerak emas. Man unaqachini o'ntasiga maslahat berib qo'yaman. Siz unga maslahat bersiz. U yoqqa bor, bu yoqqa bor, u тупой ekan. Man senga ishonaman, qizim. Qizim, senga ishonaman man. Man senga ishonaman, qizim. Dam, dam, dam. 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 Qizim, dam. Dam. Qizim. Uchta gram. Qildi. Hamma narsani admin qildi Amerikaga. Man tirik ekanman, xuy kirasan Amerikaga. Ofisda qilish kerak edi bu bilan suhbatni. Sochim bo'lmaydi so'ngra hozir. Dam, gapni eshit. Gapni eshit. Hozir men yarim soatga ofisga boraman. Men seni qo'shib qo'ydim. Ko'ra suhbat qilamiz sen bilan. Bugun intervyu olaman sendan. Hay, hozir aytma. Amerikaga ketishingga man bilan qarshilik qilaman. Dam, dam. Ketasanmi? Man o'g'limni shuni ochib turaman, o'g'limni deb yalaysa, keyin man Amerikaga ketish Hozir ofisga boramiz, ofisda suhbat quramiz odamlar. Ofisda kutib qolinglar. Zo'r savollarimiz bor, zo'r nimalarimiz. Suhbatlashamiz hozir. Ha. Odammi choyxonagami? Ona shu dam shuni aytincha. Hozir ofisga ketamiz 20 minutga. Dam shuni ayt. Dam shuni ayt. Ofisga ketamiz. O'sha yerda janjal qilamiz, to'polon qilamiz, qaymi? Ha, mana shunaqa so'kib turaver hozir пока. Ha, ana. Disklarni ko'rsat, fleshkalarni ko'rsat. Ey, mana qara, u kuni yana bitta qizga tuhmat qildi ular. Narkoman deb. O'shalarni ham yozib oldingmi? O'sha qizdan intervyu olishim kerak. O'sha qiz adresi kerak, nomerini tashladim. Hozir eshit, hozir ofisga borganda o'ylayman. Eskida tog'a, assalomu alaykum. Eskida tog'a, assalomu alaykum. To'xta, eshit. Ofisga borganda o'ylayman. U qizni, boyagi tuhmatga qolgan qizni ulayman. O'sha aytadi sanga. Bitta запись lari ham bor. A bo'l, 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 bo'l. Yana ekranga rasmini qo'yib gapirgan. Ha, ana, ana, ana. Ha, ana ekranga rasmini qo'ygan. Hozir 20 minut shoshmay tur. 20 minut. Ha, 20 minut hozir boramiz. Shoshmay. Ha, ana. Ana, ana. 20 minut shoshmay tur. O'zim asal qizim mana. Bizni qiladigan ishimiz ko'p hali sen bilan. Dam, man, dam. Sen uni o'zing aytasan. Beradi desan, Zeki kam deysan, dam, zeki kam deysan, o'zi o'rtada nima deysan, bizlarni gapni nima qiladi, diktorlik qiladi deysan, o'rtakash deysan. Mana akam degan, mana akam degan, mana akam degan, tushundingmi? Mana akam bo'ladi degan. Ha? Yo'q, hali endi hali 5 minut, 5-10 minut bor, kelaman. Kelaman. Vay be, şu saate bak ya. Любой ni sekada. Sekada, брат. Meni toplarimga подписка bosmang нахуй. Men toplarimga подписка bos. Hamshiki, ishlar yaxshimi? Hozir bolalarni dedi, chaqirgan turadi, Yüzersiyev. Bormiz a? Yo'qsan-ki Yüzersiyev. Super.